Ya'ni Qadr kechasida to'rtta amalni qilmasdan uxlamagin. Nima amallar, yo Allohning Rasuli? Hammamizga tegishli shu narsa. Birinchisi, Qur'oni Karimni bir marta xatm qil. Ikkinchisi, barcha payg'ambarlarga qiyomat kuni o'zingga shafoatchi qil. Uchinchisi, barcha musulmonlarning roziligini topgin. To'rtinchisi, haj va umra qilgin. Shularni aytganlaridan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xufton namozini o'qishga kirishdilar. Namoz tugaguncha kutdim. Rasululloh salom berganlaridan keyin so'radim: "Ey Allohning Rasuli, otam, onam sizga fido bo'lsin. Menga shu to'rtta amalni bajarmay uxlamasligimni aytdingiz. Lekin shuncha amallarni bir kechada qila olmayman. Bularni yo'lini ko'rsating." Shunda Rasululloh tabassum bilan menga javob berdilar: "Ey Oysha, aytgan amallarim sendan hech qanday kuch talab qilmaydi. Chorasi quyidagicha. Birinchisi, 3 marotaba Ixlos surasini o'qisang, ya'ni Qul huvallohu ahadni o'qisang, Qur'onni xatm qilganchalik bo'lasan" dedilar. Ikkinchisi, menga va boshqa payg'ambarlarga salovat aytsang, bizlar senga qiyomatda shafoatchi bo'lamiz. Uchinchisi, mo'min birodarlaring uchun Allohdan af tilasang, ularni hammasini rozi qilgan bo'lasan. Namozda aytadigan salom, ya'ni Qadr kechasida to'rtta amalni qilmasdan uxlamagin. Nima amallar, yo Allohning Rasuli? Hammamizga tegishli shu narsa. Birinchi